Yurtimizda iqtidorli yoshlar ko'plab topiladi. Namangan yoshlar markazida ham xalqaro fan olimpiadasida faxrli o'rinlarni egallagan 2 nafar qizlarimizni tantanali taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tadayeva Yelena yoshligidan matematika faniga qiziqadi. Bugungi kunda qiziqishlar o'z natijasini berib kelmoqda. Xususan u onlayn tarzda yaqinda o'tkazilgan xalqaro ochiq fan olimpiadasida faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Я многократная участница международных олимпиад. С помощью информационных коммуникационных технологий я прошла на первый этап в интернете. Далее меня пригласили на второй этап на международную олимпиаду в Ташкент. Среди 56 стран онлайн проходила олимпиада, в которой я принесла своей стране 3-е призовое место. Я очень благодарна, что могу использовать технологии во благо себе. Kamolot yoshlar ijtimoiy harakati viloyat kengashi tomonidan tashkil etilgan tantanali taqdirlash marosimi hamda davra suhbatida so'z olganlar yurtimizda yoshlar uchun barcha imkoniyatlar borligi va ulardan to'liq foydalanish kerak ekanligini ta'kidlashdi. Bugungi tadbirimizni tashkil qilishda maqsadimiz aynan juda ko'p yoshlarimiz ilm-fan sohasida o'zlarining yutuqlariga erishib kelishyapti. Bugungi yoshlarimiz aynan ana shunday bir yoshlarimizdan biridir. Bugun nima uchun biz ko'rsatyapmiz? Chunki mana shu yoshlarimizni ko'rib, aynan chekka-chekka qishloqdagi, aynan mana shu yerdagi yoshlarimiz ko'rib, ulardan bir o'rnak olsa, bir maqsadga muvofiq bo'lar deb o'ylayman. Первым самым главным этапом в моей жизни это было, когда я поехала на международную олимпиаду по программированию. Quvonarlisi Zamila va Sabina ham mazkur olimpiadada rus tili va adabiyoti fanidan ishtirok etdi. Ayni kunlarda u natijalarni intiqlik bilan kutmoqda. Beruniy, Xorazmiy, Farobi, Ibn Sino qaysi soha bo'lmasin. Mana bugun 21-asrda ham mana shu Beruniyning izdoshlari borligini guvoh bo'lib turibmiz. Я сейчас в ожидании своего результата на международной олимпиаде, и я надеюсь, что я не подведу своего учителя, своих родителей и наше государство и займу призовое место. Сабина ham mazkur olimpiadada faxrli o'rinlardan birini qo'lga kiritganligiga umid qilamiz. Temur Malik Vohidov, Zohjon Mamasoliyev, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.